Oye, hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jawohir bum. Ha, qaqa gumnoni o'shda iplos qoraman. Qaytasam nas prank qanadayotganlar uchun Jawohir bum qaytdi. Ajoyib ijodkor, ajoyib content maker, ajoyib kommentator, ajoyib pranker, ajoyib o'ziga o'zi baho beradigan Jawohir bum sizlar uchun qaytdi. Va hozirgi qayta sizlarni tez qaytib va kuttirib qo'ymaydigan maqsadda reaksiya video. Bootcamp'dagi eng zo'r top 4lik, to'g'risi, bunaqa ajoyib o'yin egalarini men Bootcamp'da hali uchratmadim. Ularni topdim, videolarni o'qitib topdim va sizlar bilan birgalikda bu 4likka reaksiya bildiramiz. Va undan oldin like bosib qo'yinglar, podcastga bosib qo'yinglar, kommentariyga yozib qo'yinglar. Agar mana shu videoyim 5000 ta like yig'sa, men pranklarni boshlayman. Bilaman meni qo'llab-quvvatlaydigan hali ham meni sog'inganlar ko'p. Qo'ylang desa like bosib, podpiska bosib qo'yinglar va mana shu comment, mana shu endi bolalar sizlar uchun mushni ham video ko'ylar ham erib yutinglar. Mana shu videoni kommentariyasida ikkita erib o'ynaymiz. Endi ya'ni hozir mana shu videoni kommentariyasida erib o'ynayman. Keyingi videoyimda bolalar erpini g'olibini aniqlayman, unda aniqlab yana bitta erp qo'yaman, takasiga to'ladi. Buning uchun nima qilish kerak? Like bosib qo'yinglar, podpiska bosib qo'yinglar va kommentariya turgan bitta Telegram kanalim bor. Telegram kanalimda kommentariya pastiga qo'yib qo'yganman birinchiga. O'sha kommentariya kanal kirib qo'yasizlar va kommentariyaga ID'lar bilan go deb ID'larni qoldirasizlar. Go deb ID'larni. Albatta sizdan chiqmas, sababi random orqali jomasha videoyimda aniqlayman. Uning uchun Telegram kanalimga kirishi bo'lgan, Telegram kanalimga kirgan bo'lishingiz shart va like bosib mana shu videoga like bosishingiz shart. Hoziroq like bosib qo'yinglar, kommentariyaga Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyaga go deb ID raqamingizni qoldiringlar. Ikkita ERP prosta like bo'lishi mumkin, xolasanglar pulni ham berishim mumkin. Qani unda yaxshilab joylashib olinglar. Jawohir bum kontentni yobona zavodini boshladi. Maza qilib tomosha qilamiz va prank sog'inganlar ham albatta prank ham bugundan start oldi Jawohir bum. Qo'llab-quvvatlaysizlar, qancha podish kuchli bo'lsa shuncha menda motivatsiya bo'ladi. Birinchi o'yinimizni bizga kim ochib beradi deganlar uchun bu kanalni yaxshi bilasizlar, ajoyib o'yin. Bu musulmon yaxshi tanishlar qoyil qolish kerak. Prosta iPad, mana iPad olib, deyarli jihozda juda ko'p odam iPadda o'ynaydi, lekin bu iPad qanday ishlatish kerak? Juda ham yengil ko'rinadi. Qilib juda ham ajoyib. Men bu bolaga 10 dan 10 baho bergan bo'lar edim va hozircha O'zbekistonda eng zo'r bootcamp erkam kommentariyaga qoldilar. Men uchun hozir ikkita variant bor. Bittasi mana shu musulmon, bittasi esa nima, Jaguar. Hozir kelasi ham ko'ramiz. Va sizlar necha baho berasizlar musulmonga, albatta kommentariya qo'llar. Ajoyib, men juda ham yaxshi ko'raman bu bolaning o'yinini va qoyil qolishimiz kerak. Ikkinchisi, bu bolani ko'cha tanimasligimiz kerak albatta. Ketlar. Sho, Kenzo. Kenzo sot 2. Kenzo o'yinis Kenzo. Барфи, ой, минус квад, хорош. Девушка лас квад. О, ес. О, ты лады, он его, бог тор. Трорин, бог пой крин. Ой, хорош. Нормально. Когда уже не... Болем, яхше, болем, у нас как видеолар его. Кен, лекин, яхше у нет. Кен, он дан 8 бахо берген болардым, то урса, у нас же реакциям тез бумай. Ну нормальный, хали бу бола менімче анчагина порласа керек Bootcamp'да. Ну албатта кузатамыз бу болага оматлар тилап қоламыз ва бу болаям кейінгі видеоларымызда дахшатлик манақа эмоциялар билан чиқади деган ўйдамиз ва бу болага сизлар неча баҳо берасизлар комментарийга ҳозироқ қолдирингилар. Давай, лайклан басамыз, лайк басам. Давай, кетти, давай.
gato. Eu estou de apaixonar, só ganhar e tal. Para mim, não me enganar, nem vou nem evitar. E também cabe quem quer que você deixe. Mas, mano, que mal é, você tem na chaxiça. Ficaram te gelados, que ela estava chata. Знаешь, в облаках не могу летать. И ты что, не тянул, наверное, мой взгляд. Но за тебя могу я свою жизнь отдать. И ты бы никогда не предала меня. Засыпай, малыш, что ты видишь там. Нормально, мощный ундану. Ve ikkita da'vo geldi kendim. Bu bola ham juda ham o'yini zo'r ekan. Men bu bola o'ylar bir qatordan ko'rib chiqdim. Shunchaki dahshat. Sizlar necha baho 10 dan 10 bemalol baho bera olaman. Juda ham ajoyib o'yin. Qoyil qolishimiz kerak. Mana shunday botgame'da juda ham shengil iPad'da shunaqa mazaq bo'lgan. To'g'risi men buni o'ynalmayman. Nu bu bola qoyil qolishimiz kerak. O'zining ishin ustasi ajoyib o'ynamoqda va 10 dan 10 beraman. Va bu bolani tanislami yo'qmi kommentariyaga qoldiringlar. Albatta hozir 5000 ta like bo'lib prank chiqadi. Qo'yilgandagi bitta like bosib qo'yinglar. Prankda va qanaqa prank qilay aytinglar bunday. Mikrofonim g'ayla, mikrofonim bilat og'zimni tag'i gapga oldim jonim. Lekin bitta narsa, qadrli mikrofonim, 1 noyabr to'yim. 1 noyabrdan endi seni oldingda kechasi bilan bo'la olmayman. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired. To share my nights, I wanna. Bu menga osil tashlab ketish og'ir. Lekin bu dislari borlar mikrofonga to'g'risi o'rganib qoldim. 1 noyabr kun to'yim Shahrixonda. Qadrli podpishchilarim hammalaringizni kutaman. Sensiz og'ir bo'ldi bu hayot, seni bag'rindi bu kechadan 1 noyabr kechasidan seni o'rningga boshqasini quchoqlayman mikrofonim, kechasi yoningda bo'la olmayman. Qadrlisan. Hech kim sevmaganda sen sevgansan. Dalbay. Lekin ochon. Tashavordi-yu. Uy jalap! Bula tashlayapti, bo'shashib ketdi, mikrofonim quvvat qolmayapti. Davay, dalchi guram chalg'imaymiz, ey jalap. Jaguar. Jaguar. Uy! Просто jaguar bu, jaguar bu, jaguar deyilanimi, jaguar deyilanimi qo'yil. O'zbekistondagi eng zo'r bot kempellardan biri musulmon bilan mana shu bolani o'ylar juda ham yoqadi menga va ikkalasi ham menimcha eng zo'rlardan biri deyman. TikTok ham shunchaki globalni portlatadigan TikTok'lardan hisoblanadi va mana shunda O'zbekistonda ham
en zor bizni TikTokerlarimiz borligidan faxrlanaman. To'rttasini reklama qildim sizlar uchun, kam reaksiya qildim va bulardan qaysi biri sizlarga eng zo'ri yoqdi degan variantda kommentariyaga o'zingizlar like bosinglar, podpiska bosinglar va mana shu videom aytganimdek 5000 ta like bo'lsa men prank chiqaraman. Do konca jo'xlim, qayta to'ygacha, to'yim kuni ham bitta prank olaman. Xotin taradi bular. Yo, hazil huzursiz 1-noyabr seriyozning to'yim hammalar kutaman va ungacha prank kontentlar va to'ydan keyin ham albatta kontentlar. To'ydan keyin menimcha ijod ko'proq bo'lsa kerak. O'rtada bir oy dam olishim mumkin chunki yana to'yim bo'lyapti. Endi shunday uyqudan turganimda dadasi ovqat tayyor. Ovqatni tayyor dadasi turib bet qo'l yuvib qo'sachiqlar. Ovqatlar, issiq ovqatlarim tayyor. Yumshoq joyda. Jallab. Yumyeti jinni pomasam bo'ldi. Если что, аж на гап, лаболлар, лайклар босилар, ва 5-2 та ерпа халхам кучида, шу видеога лайк босилар, подписка босилар, комментарий да турген, битта телеграм каналам дам комментарий карайлар, просто куп бойяма, ушетки обуна болилар, ва го, дуб туру, айди лар дезлар, го, айди, кинги тунумам да болла, кем g'olib bo'lganini aniqlayman. Go ID deb yozinglar va Telegram kanaliga kirmasanglar hisobmas. Kommentar Telegram kanalim bor. Sizlar bilan joxumur ko'rishguncha albatta kommentariyada sizlardan fikrlaringizni kutaman chunki hammani kommentariyasini o'qiyman. Hamma kommentariyani o'qiyman. Sizlar bilan joxum bo'ldi. Ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Hammalar yaxshi ko'raman, o'zingizlar xit qilinglar.